اغتناما لأفضل أيام. Dunyoning eng afzal kunlarini g'animat bilib, maqtalgan va bandalar do'zaxdan ozod qilinadigan muborak Arafa kuni 2026-yilning 26-may sanasida Saxovatli qo'llar xayriya tashkilotidagi birodarlarimizning ehsonlari bilan ushbu muborak kunda naqd pul tarqatish loyihasini amalga oshirmoqdamiz. Bu yordamlar hayit quvonchidan mahrum bo'lgan, muhtoj va qochqinlikdagi oilalarga ulashiladi. Bu muborak kunda hayit quvonchidan mahrum insonlarning qalbiga quvonch ulashish maqsadida. Alloh sizlarni barcha yaxshiliklar bilan mukofotlasin. Qilgan solih amallaringizni qabul qilsin. Qurbon bayramingiz muborak bo'lsin. أصبحت مثالا حقا وسلكت طريقا أرقى أن تنفع غيرك يوما هو خير ذاك وأبقى بادرت لتحدث فرقا أنفقت لتنقذ غرقا ما عندك ينفد لكن ما عند الله سيبقى Arafa kuni yilning eng fazilatli kunlaridan biridir. Bu muborak kunda qilingan duo, zikr, roza va ihsonlarning ajri yanada ulug' bo'lishiga umid qilinadi. Bugun bir muhtojning qalbiga quvonch ulashish, ochini to'ydirish yoki ehtiyojmandga yordam berish Alloh huzurida eng katta savoblardan bo'lishi mumkin. Alloh taolo bu muborak kunda qilayotgan ihson va ibodatlarimizni qabul qilsin. ماذا لو ساعدت فقير أو كنت سحابا للغير هل تستبدل هذا الخير بما هو أدنى